Bugungi biznesimiz oddiy bizneslardan emas, balki klaster usulida qilinadigan biznes. Bu biznesda eng asosiysi klaster boshlash uchun oddiy plastik bakalashkadan boshlaymiz. Avvalambor klaster nimaligi haqida ikki og'iz aytib o'tib ketaman. Klaster bu masalan biror bir mahsulotni ishlab chiqarishingiz uchun shu mahsulotni xom ashyolarini ham o'zingiz boshidan yetishtirib berish yo'li bilan ishlab chiqarsangiz shu klaster bo'ladi. Masalan, futbolka ishlab chiqarish uchun siz dalaga paxta ekib, uni terib, avval ip, keyin materialga aylantirib, oxirida futbolka qilib sotsangiz shu klaster bo'ladi. Endi o'zimizni klasterga qaytsak, birinchi o'rinda plastik qabul qiladigan punkt ochishimiz kerak. Bu haqida alohida podrobno video olganman. Aynan shu mavzuda mana tepada silka chiqib turibdi. Bir ko'rib chiqishni ham maslahat beraman. İkinci o'rinda bizda o'zi xom ashyo bor, tonnalab plastik yig'ib qo'yganimizdan keyin uni maydalash kerak. Orada bitta narsaga e'tibor beringlar, biz yiqqan plastiklarimizni ortiqchasini, ya'ni 80-90%igacha ustiga pul qo'yib sotib tursak ham, shuni o'zidan ham ancha foyda keladi. Klasterga qaytsak, plastikni maydalash uchun bizga oddiy drabilka kerak bo'ladi. Uni xolasangiz zakaz berib AliExda yoki qaysidir saytlarda topsa bo'ladi, xolasangiz uni yasab ham bo'ladi. Konstruksiyasi juda murakkab emas. Maydalangan plastik ham oddiy plastikdan qimmatroq yuradi. Buni ham esdan chiqarish kerak emas. Endi maydalangan plastikimizni ortiqchasini sotib o'rganimizdan keyin maxsus siz ko'rib turgan apparat yordamida uni sintiponga aylantiramiz. Tayyor bo'lgan mahsulotlarimiz narxi ekranda ko'rib turganimizdek 2.5 dollar. Lekin bu hali hammasi emas, klasterimiz hali davom etadi. Qo'limizda tayyor sintipon bor. Uni nima qilamiz? Variant ko'p. Masalan, oldingi videolarimda ko'rsatib o'tganimdek, Xitoydan ichi bo'sh yumshoq o'yinchoq olib kelib, uni to'ldirib sotsak ham bo'ladi. Yoki yostiq, kurpa qilib, kurtka yoki shunga o'xshash ming xil tekstil mahsulotlarini ishlab chiqarsa bo'ladi. Bu yog'i o'zingizni qimmatingiz. Asosiysi qo'limizda deyarli tekin kelgan, lekin ko'chada 25 ming turadigan sintiponimiz bor. E'tibor bergan bo'lsangiz, oxirgi mahsulotdan tashqari yana 3 xil daromad qildik. Birinchisi yig'ilgan baklashkan ortiqchasini sotdik. Maydalangan granulani sotdik va tayyor sintiponni sotdik. Ko'rib turganingizdek, klaster nomi oddiy bo'lgani bilan aslida mayda chudalardan juda katta foyda keladi. Biz shunga e'tibor berishimiz kerak. Agar ma'qul kelgan bo'lsa, bitta like bilan meni xursand qilib ketinglar. Sizlardan hech nima ketmaydi, lekin menga ancha-muncha xursandchilik bo'ladi. Yoqmagan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar kamchiliklarimizni, albatta to'g'rilashga harakat qilamiz.